Tasavvur qiling, Elisda qandaydir fikr bor va u uni kim bilandir bo'lishmoqchi. Fikr almashish usullari juda ham ko'p. U surat chizishi, gravyura tayyorlashi, qo'shiq bastalashi. Telegramma yoki elektron pochta orqali xat yuborishi mumkin. Lekin bularning barchasi nima bilan farq qiladi? Va yanada muhim tomoni, nima uchun ular bir xil? Ushbu hikoya barcha aloqa shakllarining asosiy qismlari haqida. U maxsus, biz uni tabiiy hol deb ataydigan mahoratdan boshlanadi. Til. Hamma tillar fikr yoki aql mahsulini olib, qator qismlarga bo'lib bayon qilish imkonini beradi. Bu qismlar signal va belgilar yordamida ifodalanadi. Qushlarning sayrashi, asalarilarning uchishi kabi insonlar ham turli tovush va jismoniy harakatlar orqali o'z fikrlarini ifodalashadi. Va texnik mashinalar esa elektr tebranishlarning tebranma oqimi orqali aloqa qilishadi. Hatto tanamiz mikroskopik kitoblarda saqlanadigan DNK nomi bilan ma'lum bo'lgan yo'riqnomalarga muvofiq qurilgan. Bularning barchasi bir narsaning turli ko'rinishlaridir. Axborot. Sodda qilib aytganda, axborot bu bir ong boshqasiga ta'sir qilishiga ko'maklashuvchi narsadir. U muloqotning tanlov sifatidagi g'oyasiga asoslangan. Axborot o'z shaklidan qat'iy nazar, uni asosiy o'lchov birligi yordamida o'lchash mumkin. Xuddi shunday, biz kilogram yoki funt kabi standart o'lchov birligi yordamida turli obyektlarning massasini o'lchaymiz. Bu deylik tosh, suv yoki bug'doyning vaznini tarozi yordamida aniq o'lchash yoki taqqoslash imkonini beradi. Axborotni ham entropiya deb ataluvchi o'lchov birligidan foydalanib o'lchash va taqqoslash mumkin. Buni axborot shkalasi sifatida qabul qiling. Biz noma'lum bir kitobning bir sahifasida butun kitobdagi axborotdan kam ma'lumot borligini intuitsiyamiz orqali sezamiz. Biz bit deb ataluvchi birlikdan foydalanib, uni aniq hisoblashimiz mumkin. Shunday qilib, Alice ma'lum xabarni qanday yuborishidan qat'iy nazar, iroglif, musiqa, kompyuter kodi, ularning har biri turli zichlikda bo'lsa-da, bir xil sondagi bitlarni o'z ichiga oladi. Va bit juda oddiy bir g'oyaga asoslangan. Savolga ha yoki yo'q deb javob berish. Buni tanga tili sifatida qabul qilishimiz mumkin. Aslida axborot qanday o'lchanadi? Axborotda tezlik cheklovlari bormi? Yoki maksimal zichlik bormi? Axborot nazariyasi bu savollarga juda qiziq javob beradi. Bu g'oya ustida 3000 yildan ortiq ishlangan. Lekin bularni tushunishimiz uchun bir qadam ortga qaytib, ehtimol insoniyat tarixidagi eng kuchli ixtironi o'rganishimiz kerak. Alifbo. Va buning uchun biz g'orga qaytamiz.